tomorqa xo'jaligini rivojlantirish va yashil makon umumiy loyihasi doirasidagi ish jarayonlarida xonadon egalari mas'uliyatini oshirish bugungi kunning dolzarb vazifalaridan biridir jondor tumanida o'tkazilgan ko'rgazmali seminar ham aynan shu mavzuga qaratildi davlatimiz rahbari tomonidan shu yil beshinchi martda qabul qilingan aholi xonadonlarida sanoat usulida mahsulot ishlab chiqarishni qo'llab quvvatlash hamda tomorqa va dehqon xo'jaliklarida yangi zaxiralarni ishga solishga doir chora tadbirlar to'g'risidagi qaror bu boradagi ishlarni yangi bosqichga olib chiqdi tizimdagi ishlarni yuqori mas'uliyat asosida tashkil etishda jondor tumani fermer dehqon xo'jaliklari va tomorqa yer egalari kengashi yangi tashabbuslar bilan maydonga chiqmoqda ayniqsa soha mutaxassislari qish faslida ham ixcham issiqxonalar orqali eksport bob va serdaromad mahsulotlar yetishtirish uchun aholi bilan doimiy muloqotlar tashkil etyaptilar tumandagi obod mahallasiga qarashli istiqbol qishlog'ida yashovchi halim aka majidovning tajribalarni o'rganish issiqxona sharoitidagi ezgu va hayr ishlarni tadbiq etish yuzasidan ana shunday ko'rgazmali seminar bo'lib o'tdi men tomorqani har bir qarchi bilan hisob kitob qilaman ham issiqxona sharoitida ham ochiq havoda ko'rib turganingizdek rebel f navini avgustni oxiri sentyabrni boshida ekkanman shu vaqtgacha besh yuz kilo bodrangni bozorga olib borib sotdim men ochiq maydonda sarimsoq piyoz ekkanman ana yani ular ham hozir ko'm ko'k bo'lib yashnab bo'y cho'zib qoldi yurtboshimiz raisligida shu yil yigirma birinchi oktyabrda bo'lib o'tgan selektor yig'ilishida yashil makon umummilliy loyihasi doirasidagi ishlar natijadorligini ta'minlash va kelgusidagi ustuvor vazifalarni belgilash bo'yicha muhim topshiriqlar berilgan edi shu ma'noda ta'kidlaydigan bo'lsak jondorda tomorqalar kesimida ko'cha tekish ishlari jadallik bilan boshlandi shaxsiy ekin maydonlarida kichik kichik mevazorlar barpo etish qolaversa aholining bu boradagi mas'uliyatni oshirish yuzasidan aniq va muayyan ishlar yo'lga qo'yilmoqda yashil makon umumiy loyihasida aholi tomorqalariga ko'cha tekishni boshladik zaldor ko'cha, küçat, gilos ko'chatlari alma ko'chatlari qurish boshladik kelajakda bu daraxtlardan katta daromad olib kambag'allikni qisqartirish bo'yicha ish olib boramiz xullas jondorda <laughs> ko'cha ekib bog' yaratish va ixcham issiqxonalarni ko'paytirish borasidagi ishlar uyushqoqlik va hamjihatlik bilan davom etmoqda